Assalomu alaykum, aziz millatdosh, qadrdon vatandoshlarim. O'zbek milliy qo'shiqchilik san'atining ulkan, betakror namoyandalaridan biri Sherali Jo'rayevning ijodiy merosi hech shak shubhasiz avlodlardan avlodlarga muzaffar qadamlar bilan o'tib boraveradi. Yoshligimiz, balog'at onlarimiz, umr yo'llarimizda, ayniqsa millat va vatan kamolotida asqotgan mazkur taronalar endi yangi zamon, yangi avlod, yangi O'zbekiston uchun ham xizmat qilajagiga aslo shak shubha yo'q. Sherali Jo'rayevning ezgulikka yo'g'rilgan bardoshli, umrboqiy qo'shiqlari parvozlardan to'xtamasin, tinmasin, yashasin. Otam Sherali Jo'rayev tomonidan yuksak mahorat bilan kuylangan qo'shiqlardan ayrimlarini baholi qudrat tayyorlab, siz azizlarning hukmingizga havola qilmoqdaman. Toki ushbu qo'shiqlar guldastasini Sherali Jo'rayevga mening farzandlik ehtiromim, cheksiz mehr muhabbatim deb qabul qilishingizni o'tinib so'rayman.